Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz uchun bir xush xabar inshaalloh. Bu hali rostmi yolg'onmi uncha bilmayman. Agar yolg'on bo'lsa, rost bo'lishini kutib qolamiz. Agar rost bo'lsa, bu baxt ustiga baxt. Akalar, O'zbekiston banklarida bugundan boshlab inshaalloh rossiyska rubllar beriladigan bo'ldi. Bu xush xabarni do'stlaringizga ham eltib qo'ying. Shunaqa majburiyatga o'tildi. Ya'ni hozir dollarni bilasizlar, Rossiyada qanday muammoga duch kelganini va Rossiya rublni muomalaga kiritish xohlayapti. Butun dunyo bo'yicha. Shuning uchun O'zbekiston banklarida ham rubl beriladigan bo'ldi. Xudo xohlasa, agar berilsa bu zo'r bo'lardi. Agar berilmayotgan bo'lsa, xudo xolasa shunaqa bo'lishini kutib qolamiz. Lekin bu xabar butun internet bo'yicha tarqadi. Ya'ni o'sha rasmiy saytlardan ham o'qib qoldim. Shunaqa xabar bor. Xudo xolasa like bosib videolarimizni qo'llab-quvvatlanglar va bu videoni do'stlaringizga ham yuboring. Ular ham ko'rsin, xursand bo'lsin. Xudo xolasa haligi dollar ko'tarilib ketdi, hozir Rossiyada ko'pchilik jo'nata olmayapti. Bemalol bankga borib, rubl jo'natsalaring ham bo'ladi. Bir gaplashib, tekshirib ko'rishlaring ham mumkin. Sog' bo'linglar, xayrli tong. Bugungi kun hammaga omad olib kelsin, baxt olib kelsin do'stlar. Sog' bo'linglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga sog' bo'linglar. Ota-onalaringning baxtiga sog' bo'linglar.